Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi, oq rangdagi. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Nexia so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Hali yangi ekanda. Mana ki Gentran audio sistemasi o'rnatilgan, bari ham o'rnatilgan avtomashinaga. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi, oq rangdagi. Motorlarimiz Sons Trambler motor, konteynerlar bor, ishlaydi. Menimcha hammasi mana ko'rinib turibdi. Bu taraf choklarni ko'rib o'tsak, bu taraf choklari metan ustanovka qilingan. Rollar menimcha mexanik gidravlik emas. Yon tarafdan ko'rinishi mana. Balonimiz holatlari hammasi yaxshi holatda turibdi. Hozir salonni ko'ramiz. Salon eshik ochkalari super variant ekan. Poligimiz bor. Chihol ekan. Chihollar taqilgan, bar o'rnatilgan. Nexia 2 audio sistema. Hop, mijikar pult bormi? Mijikar bor avtomashinada. Probeg qancha bo'lgan? 126 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda boshqa o'zgartirish yo'q. Orqasini ochib qo'ysak, ochiq ekan orqamizni. Mana orqa eshikda shufkalar hammasi. Oppolik chiqol hammasi bor orqada, mana ko'rib turibsizlar. Yaxshi holatda turibdi. Shunga yo'q ekan. Toza kraskasi 100%. Kraskasi 100% ga toza ekan. Mana yon tarafidan ko'rinishlar. Orqasini ko'rsak, orqada metan ustanovka qilingan. Choklarni ko'rib olsak, shoq qismlari, zapas bo'lmalari joyiga turibdi. Bu tarafdan ham ko'rinishi mana. Aka, narx qancha bo'lyapti buni? 60 deyapmiz. 60 million narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Varianti ham kelsa bo'ladimi? Savdosi qanchaga chiqib qoldi yoki bermaganingiz? 55 millionga berishmagan avtomashina. Savdosi chiqsa 55 ga ham berasizmi yo'qmi? 55 dan tepasi bilan gaplashsa bo'ladi. 55 dan tepasi bilan gaplashsa bo'ladi. Nomerlaringizni berib qo'ying. 99 kodi bilan. 671 1555. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimiz uchun 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Bonus 1.6 motor avtomashinamiz. Konteynerlar ko'rinmayapti. Propan gaz ballonlari ustanovka qilingan ekan. Mana chok qismlarini ko'rsak avtomashinani taraflari bilan ko'ramiz. Bu taraf yon qismlari bilan hammasi mana. Yon tarafidan ko'rinishi. Balonlarimiz mana o'rtacha sasiyanda, biroq normal holatda turibdi. Salonni ko'rsak, salonni eshigi va shufkalari mana ki. Polik bor, chihol bor avtomashinada. Probeg qancha bo'lgan aka? Probeg qancha bo'lgan? 109 000 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda aytarlik boshqa o'zgartirish kiritilmagan. Orqasini ochib qo'ysak. Mana orqa eshik shufkalari. Orqada ham polik, chihol hammasi bor avtomashinada. Shumkasi yo'qmi aka? Yo'q, shumka qilinmagan. Mana yon tomonidan ko'rinishi hozir. Orqasini ochib ko'rsak, orqasida mana propan ustanovka qilingan. Choklar toza, zapas balonlar yangi holatda turibdi. Kraskasi qanday ekan aka? Kraskasi toza. Toza? O'zining rodnoy kraskasi. Narx qancha bo'lyapti? 55 million narx qo'yishyapti. Varianti bormi yo'qmi? Oxirgi savdosi qanchaga chiqib qoldi? Savdo bo'ldimi? Xona savdosi bo'lgani yo'q. Qayerdagi edi bu?
Bandıxon. Bandıxon tuman avtomashinasi. Nomerlarni berib qo'y. 91 91 qo'li bilan. 515 515 0191. 0191. Nexia so'ragan obunachilarimizga 2012-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Abdonus 1.6 motorda. Super konserv varianti, akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Motor ovozlari. Yon taraf choklarini ko'rsak, choklar toza turibdi ekan. Bu taraflarni raylarni o'tamiz. Bu taraflari ham toza turibdi. Masa metan ustanovka qilinglar, elektrlar metanniki mana. Hop, emblemalari mana 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Yon tarafidan ko'rinishi mana. Balans stansiyasiga kelsak, ham balonlarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshigi avtomashkalari hammasi chetki holatda. Polik bor, chiqoli ham bor avtomashinada. Bar o'rnatilgan. Hop, audio sistemasi bunaqasidan qilingan. Probeg 207380 km masofani bosib o'tgan. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Pechkalari hammasi ishlab turibdi avtomashinada. Orqasini ochib qo'ysak. Hop. Mana orqa eshigi avtomashkalari ko'rib turibsizlar. Adashmasam, yurib aman. Mana orqada sedanlar hammasi bo'lik chiqol bor avtomashinada. Shunga ham qilib chiqilgan ekan. Mana yon tarafidan ko'rinishlari. Ichki salonini ko'rsak. Hop, metan ustanovka qilingan choklari siz bilan ekan. Mana chok qismlarini ko'rinishi. Aka kraskasi qanday? Kraskasi petno bor. 2012-yil 200 ming. Aha, 200 ming, 2012-yil hozirroq petnolari bor ekan. Narxi qancha bo'ladi? 62 deyapti. 62 mingdan narx qo'yishyapti. Kam bor. Variantiga ham kelsa bo'ladimi? Uzoq muddatga emas. Uzoq muddatga emas, qisqa muddatga variantiga ham kelsa bo'ladi. Savdosi bo'lganmi oldin? Qanchagacha qo'ygan bermaganingiz? Olsada bo'lgani yo'q? Yo'q. Nomerlarni yozib qo'ying. Telefon nomeringizda 99 kodi bilan 383 0077. Qayerda edi? Denovda o'zining avtomashinasi. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Qizil rangdagi Nexia 2 Donus 1.6 motorda. 74 ming yo'q. Mana motorlari 74 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Aha, hamma joyi radna. Ol benzinda yuribdi-a? Ha, gaz ham qo'yilmagan avtomashinaga. 4-2 balon. 4 ta miyaxki balon, akkumulyatorlar hammasi yangi. Hali 1000 km yurmagan balonlar. Ay, mashina hammasi o'zi yangi mo'. Bir turib yurmagan. Oho, yangi ekan-a. Hamma tarafda. 3900. 73900. Oho. Al, saqlangan mashina ekan nimasi? Sentra magnitofon. Ha, mana aka, salonlarini ham ko'rsak. Bolik bor. Chiqol qilmagan ekansiz. Hali yangi ekanda. Mana aka, Gentran audio sistemasi o'rnatilgan, bari ham o'rnatilgan avtomashinaga. Kattakon qilib mana oynachalar o'rnatilgan. Hop, probegini aytib o'tdik. Orqasini ochib qo'yaylik. Ishlarim qarang, pinka-pinka qildi. Bunda narsa bo'lmagan. Bu shunday turishi. Ha, turishi hozir ko'rib o'tyapmiz, hammasi yangi holatda turibdi zavodchiki mana. Orqalari ko'rinishi, orqada ham poliklari bor, chuqur qilinmagan, hammasi sedanlar yangi holatda turibdi. Umuman cho'kib qolmagan sedanlar, manerlargacha mana ko'rib turibsizlar. Yangi. Gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan? Yo'q, benzin. Mana yon taraflari. Yana bo'lanim biroz. Ochamiz. Hozir. Hop. Ko'rsak chok qismlarini hammasini, zapas balonlari ham joyiga turibdi, mana choklari ham hammasi toza. Yo'q, benzinda aka. Aka, bu narx qancha bo'lyapti? 60 mingdan narx qo'yishyapti. Variantiga ham bormi? Kelsak bo'ladimi variantiga? Yo'q, variantiga kelsa bo'lmaydi.
Savdo bo'ldimi aka oldin? Qanchagacha bermay qoldingiz? 5000 dollar. 5000 dollarga bermadingiz-a? Ha, 5000 dollarga bermadingiz. 5000 dollar bilan tepasini kelsa bo'ladi. Nomerlaringizni berib qo'ying aka. 90 lik. 90 kodi bilan. 568. 316. Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomashinasi. Sonstram bilan motorda. Super konditsioner varianti avtomashinaga metan usunoqqa qilingan. Motor ovozlari, konditsionerlar bor. Ana, choklari hammasi bu aytib o'tdimmi? Akkumulyator ham yangi ekan, ha? Ha, akkumulyator ham yangi akkumulyator. Ha, lavoy ham yangi. On tarafına görünüşler. O balon holatları. Dörtte balon yangi koyulgan. Yangi koyulgan balonlar. Salonunu göreyim. Eşik avşukaları bana. Çiholar haması yangi. Poliklerimizden bor. Bar ornatılgan. Lasetti bar. Avto sistemi ozanika. Probik 371 bin kilometr masofon bosib o'tgan. Mijgar pultlar ornatılgan avtomashinaga. Salonimizda qo'shimcha o'zgartirish yo'q, o'zgartirishlardan shular qilingan. Orqasini ochib qo'ysak. Ana orqa eshik avshufkalari. Orqada ham chiqol poliga hammasi qilingan, mana chiqollarni ko'rib tursa hammasi yaxshisidan qilingan. Adashmasam yengilgani shunga ham qilingan ekan. Mana yon tarafdan ko'rinishlari. Orqasida mana metallar ustunovga qilingan avtomashinaga choklarni ko'rsak, mana choq qismlari, zapas balonlari hammasi bo'lgan. Aka kraskasi qanday? Krilon uchiga bor ekan. Ha, mana aka mana shu yerga. Hozirroq kraskasi bor ekan, qolgan joyi toza. Radnoy o'zini. Aha, narx qancha bo'lyapti aka? 62 million narx hoja. Varianti ham bormi buni? Variantiga ham kelsa bo'ladimi? 4 million, 5 million yetmay qolsa kutamiz. 4 million, 5 million yetmay qolsa kutishga ham bor ekan avtomashinadan. Qayerdagi? Oltinsoy tumani avtomashinasi. Nomerlaringizni berib qo'ying aka. 90 kodi bilan. 419. 419. 14.04 raqamlari.